Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Bugun biz poytaxtimizning eng diqqatga sazovor joylaridan biridamiz. Tunukachilar, temirchilar yoki bo'lmasam hunarmandlar deb atashadi bu yerda faoliyat yuritayotganlarni va nafaqat yurtdoshlarimizning, balkim xorijlik mehmonlarning ham ushbu yer eng sevimli maskanlardan biri hisoblanadi. Fursatdan foydalanib bugun biz bu yerda ishlayotgan hunarmandlardan birining faoliyati bilan yaqindan tanishamiz. Bu yerda katta qozonlardan tortib kabob tayyorlanadigan sixlarni ham uchratishingiz mumkin. Bir so'z bilan metaldan yasalgan uy ro'zg'or buyumlarining hammasi mavjud. Usta hunarmandlar tomonidan samovar, tarnov va boshqa jihozlar tayyorlanib, asriy an'analar davom ettirilmoqda. Qoyil. Mana bunday samovarlar necha yillardan buyon, hatto asrlardan buyon desak ham adashmaymiz, yurtimizni o'sha maishiy hayotida, turmush tarzida eng zarur vositalardan biri bo'lib kelgan. Buni qarangki, bugungi kunda ham ularni mana hozir biz mana shu yerda uchratyapmiz. To'g'ri, texnika asri, rivojlanish, taraqqiyot, lekin nima bo'lganda ham samovarga menimcha hech narsa yetmasa kerak. Bugun biz samovarchilar deymizmi yoki ularni yasaydigan ustalar deymizmi? Xullas, mana shu demak, an'anani davom ettirib kelayotgan soha vakillari bilan suhbat quramiz. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom, kelinglar. Bizga bu narsalar otakasi. Endi buni yoshlikdan beri ishlaymiz biz. Avloddan avlodga qolib ketgan hunarmandlik. Samovar remont qilamiz, abdusalar, qumg'onlar, mana shu qadimiy narsalarni odamlarga ta'minlab beradigan ustalardanmiz. Nima deb o'ylaysiz? Biroz samovarga qiziqish pasaygan mi? Yo, unaqa bu noto'g'ri fikr. Yo, noto'g'ri fikr. Hozir yaxshi. Hozir borgan sari kuchayib boryapti samovarlarga. Endi samovar choy bosishi bo'ladi, shirin bo'ladi. Toza qaynaydi, ko'mirda pishadi. Samovar choyi suvli bo'ladi. Shuning uchun ko'p odamlar samovar choy ichadi. Eng arzon samovaringiz nechpul? Eng qimmat samovaringiz nechpul? Endi eng arzoni 500 mi 600 mi indi? Arzoni 500 mi 600 mi? 500 mi 600 mi? Endi bular metaldan ishlangan, hani misdan ishlangan somonlardi. Eng qimmati 1.5 million, 2 million. Har xil somonlar bordi endi bu yerda. Qadimiy somonlar bor, yangi somonlar bor, eski somonlar bor. O'zi hozir hamma narsa qimmatlashib ketdi-da. Arzon narsani o'zi qolmadi. O'shanga qarab o'zingiz somonlardan foydalanasizmi? Foydalanamiz. Somon choyini ichamiz. 150 yillik, 200 yillik somonlar bordi bu yerda. Manda. Ular endi qimmat turadi. Misdan ishlangan hammasi. Ko'mirda qaynatiladi. Gazli choyi bilan olovni choyini ancha ko'mir choyini farqi bordi. Mana shunday turadi. Choyniklar mana shunday turadi. Damlanadi. Qo'yiladi. Ismoil aka Toshkent shahrida yashab o'tgan qadimgi hunarmandlarning avlodi. Mana bu rasmda ularning bundan salkam 100 yil avval mavjud bo'lgan ustaxona va do'konlari surati aks etgan. Navbatdagi manzil unchalik ham uzoq emas. Temirchi hunarmandlarga yaqin joy bo'ldi. Bu yerda ham milliy an'analarimiz davomchilari bo'lmish hunarmandlar faoliyati bilan yaqindan tanishdik. Biz hozir poytaxtimizning yana bir diqqatga sazovor joylardan biri hunarmandlar rastasi ko'chasida turibmiz. Bu yerda mana hozir yog'och qoshiqlar qachonlardir, ayniqsa bolaligimda eslayman, bizning ham uyda bo'lardi va shunga o'xshash yog'ochdan yasalgan turli buyumlar, oshxona jihozlari, kosa ya bu va mana bu yerda beshiklar ham bor va yana shunga o'xshash ko'plab hunarmandlik buyumlari. Aytingchi, bugungi kunda bularga bo'lgan talab qanchalik yuqori? Endi bu narsalar bir paytda o'zidan o'zi yo'qolib ketdi. Hozir yog'och qoshiqlar, yog'och zarang kosalar, mana tog'aracha. Endi mana hozir yana urf odat bo'lib o'zimizga shu narsa qaytib kelyapti mana. Hozir bunga talab bor. Talab mana misol mana shunga asal solib qo'yilgan. Bir chiroyli turadi, qopqonlari ham mana yopilishdi. Ishtahani ochadi. Yong'oqdan o'zimizni yong'oqdan milliy usulda o'yib ishlangan mana. Mana yog'och qoshiq, bu ham yong'oq. Nimadan bu qattum bo'ladi. Mana buni sasnidan qilsak, sasnani misol uchun 10 kun quritib ishlatsangiz bo'ladi. Yong'oqni. Bu yong'oqni 1 yil, 2 yil, 3 yil, 5 yil quritib, keyin ishlayverasiz. Mana chiroyli, bular asrlar davomida ham ishlayveradi. Mana oddiy uyda ishlatishda ham bo'ladi. Hozir mana choxonaga borsangiz, choxonadan lagan mana. Bu ham yong'oqdan mana. Mana ko'rasiz mana.
Çırali işlenge, başka, yozumuzun başka sırılıyken misal için cidden kolay, onay, kolda bursa yani. Başka çok olaydı ben. En yasasıysa yani bir narsani eşitgenman, yog'och qoshiqda issiq ovqatlasangiz og'iz kuymas ekan. Og'iz ham kuymaydi, oshqozonga foydasi bor. Milliy hunarmandlarimizdan know-how qarshi oling. Telefonlar uchun dastak yoki podstavka desa ham bo'ladi. Xohlasangiz bunaqasi, xohlasangiz mana bunaqasi. Qoyil. Hunarmandlar mahallasidanman. Endi mana o'zingizga ma'lum, sizning ota buva 11-12 asrda yashab kelgan bo'lsalar, yashab o'tgan bo'lsalar, bu odam asosan Ahmad Yassaviyga navara bo'lganlar-yu, yog'och ustasi bo'lganlar. Yog'och o'sha paytdan bizning mahalla hunarmandchilik bilan shug'ullanib kelgan. Yog'och asosan yog'och ishlar. Mana misol, mana oddiy mana mashi o'zimizni panjara ayvonlarni oldiga tutiladigan, hozir hali karavat so'ri deymiz, ularga nima qilsa bo'ladi? Mana milliy usulda ana qilgan o'yilib ishlatilgan. Mana bular ham xuddi shuni qalinroq, kattaroq varianti. Rastalarda xontaxta va beshikdan tortib sichqon qopqonigacha sotilmoqda. Juda kerak bo'lsa, hatto choynakning qopqog'ini ham topishingizga ishonamiz. Yana sayyohlar ko'zini quvnatadigan joy. E'tiborimizni milliy cholg'u asboblar do'koni topdi. Ustozlarimiz aytishgan, hamma o'zini ishini qilgan yaxshi deb. Lekin bir narsani shu yerda aytib o'tmoqchiman. Milliy cholg'u asboblarimiz ham hunarmandchilikning bir namunasi hisoblanadi. Shunday ekan, mana shu bugungi biz sayohat uyushtirgan hunarmandlar rastalaridan o'rin olgan do'konlardan birimiz. Bu yerda milliy cholg'u asboblarini xarid qilmoqchi yoki chalishni o'rganmoqchi bo'lgan har qanday inson har qanday asbobni topishi mumkin. Bugun o'zbek milliy taomlari deganda hatto Papua Yangi Gvineyalik ham palovning ta'mini yaxshi biladi. Toshkentda milliy taomlar markazlari bisyor, ammo ular orasida asl an'analarga tayanib taom tayyorlaydiganlarini shu yerdan topasiz. Ya'ni Eskichuva bozorining ro'parasidan. Poytaxtimizning eng diqqatga sazovor yana qo'shimchasiga eng mazzali go'shalardan biri bu mana shu poytaxtimizdagi Chorsu bozor yonida joylashgan milliy taomlar rastalaridir. Bu yerda eng mazali somsalarni totib ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Qiziq tarafi bu yerda somsalar juda ko'p. Somsapazlar birin-ketin qatorma-qator mana joylashgan va tabiiyki savol tug'iladi. Birinchi somsaning ikkinchi somsadan qanday farqi bor? Keling mana shu savol bilan biz somsapazga murojaat qilamiz. Voh, bu yerda demak hozir jarayon qizg'in. Somsalar tandirdan chiqishi bilanoq mijozlar va somsaxo'rlarning qo'liga uzatilmoqda. Eng qizig'i somsalar sovishga ham ulgurmaydi bu yerda. Assalomu alaykum. O'zingizni tanishtiring. Ismim Sultonmurod. Sultonmurod, juda xursandmiz. Siz somsapazmisiz? Somsa yopaman, somsa sotaman, sotuvchiman ham, yopuvchiman. Somsalar haqida bizga ma'lumot bering. Hop, bu yerda 4 xil 5 xil somsamiz bor. Qo'y go'shti, mol go'shti, tovuq go'shti, kartoshkali, zelinlik somsalar qilinadi. O'zimiz zelinlik bu ko'k somsa. Ko'k somsa. Nechta somsa? Somsalar go'shtli 5000 dan. Kartoshkali 2000 sim, tovuqli 4000 sim. Har chetelliklar kelib yishadi. Nima deyshadi? Ularga yengillik-ku, ularda yo'q-ku bunaqa somsa, somsa degan narsa, milliy narsa yeb yana o'zimligini olib ketadi, qiziqadi. Yo'da ham qilib ko'rsa bo'ladimi? Nemislar ham kelib o'rganyapti, inglizlar ham kelib o'rganyapti. Hammasi qiziqyapti, yomon emas. Men shogird tushib o'rganganman. 8 yil, jamasi 9 yilda bo'lib qoldi. Shu ish bilan shug'ullanaman. Bizning oilaviy biznes bu. Qanday farq qiladi bir-biriga? Endi kimdir xamirda, kimdir xamirini qalinroq qiladi, kimdir yupqaroq qiladi. Yegan odam o'zi bilib kelaveradi. Naryoda somsani xamiri yaxshi ekan, bu yoqda go'sht yaxshi ekan deb kelaveradi o'zi. Zamon bir joyda to'xtab turmaydi. Agar esingizda bo'lsa, bundan bir necha yillar avval 90-chi va 2000-chi yillarning boshida somsalar muammosi bo'lar edi. Ya'ni yo'lda ketayotganingizda yoki bozorga kirayotganingizda somsapazlar somsani ochib, ichidagi dumbasini ko'rsatib, murch sepib, og'zingizga shu faqat chayna berishligiz qolardi xolos. Hozir esa endi unchalik ham bo'lmasa-da somsalar va somsa tayyorlash, uni xaridorlarga yetkazish tartibi birmuncha o'zgargan. Zamon talablariga mos mana bunday rastalarda, mana bunday holatlarda, demak, bugun savdo ishlari umuman somsaxo'rlik davom etmoqda. Bugungi kichik sayohatimizda shu narsaga amin bo'ldikki,
hunarmandlar bor ekan, an'analar davom etaveradi. Samovarlar qaynashdan, beshiklar tebranishdan to'xtamaydi. Milliy taomlarimiz dunyoni egallaydi.